2'dan pas qilishayotgan. Siz mo'ljalingiz nechi bo'ldi? Mana 2000 ga. Agar italyan tiliga 03 qaydiman deganlar bo'lsa, bu 03 ga mayib ketgan. 03 qaydiman deganlar uchun mana 03 kelasizlar, egalar bilan savdo qilasizlar, gaplashasizlar, ko'rasizlar. Yil ishlab chiqarilgan klassik mashinamiz. Izolenta rang, polni asfalt qilingan mashina, tayyor. Mashina radnoy, kraskasi ham radnoy, detali ham radnoy. 2-chi kruda deyaptilar. 2600 dollarga berib yuboramiz. 2800 deyaptilar. 2600 ga yana berib yuboraman deyaptilar. 96-yil, gazi bilan qaymoq rang deyapti. 74, Italiya. Italyanski mana 03. Polni 03 motorlarda gazlari bor ekan. Nech puldi olsa aka? 2 yarim ming. Garchitsa bormi, bilasizmi? Ana kechikmaysiz garchitsa, garchitsaning rangi. Sizga tushuntirish ma'nosida qamchi rang deydi buni. Alo. Nagli. Alo, ha. Nima tilpalingni ko'tarmaysan, ha? Mani ko'taryapman-ku. Tilpalingni ko'tar. Tushundingmi? Xo'p, xo'p. Men senga yubordim. Nima yubordi? Ishlatsa yuborganim yo'q, yubordan yuborvordim deyapman senga. Ha, ikkita kal. A? Ikkita kal? Tizda o'g'il, tushundingmi? Ikkita kal yuborasiz. Men telefon ko'tarmaymanmi, adasi? Davay. Yubor, zarba tezligidan da tez. O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'izistonga bir sum komissiya olmasdan jo'natamiz. Eng zo'r kurs faqatgina bizlarda. Yuboringlar surishni. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, sizlar bilan har doimgidek. Motori zo'r do'stim. Bugun haftaning yakshanba kuni biz Toshkent Sergeli mashina bozoridamiz, do'stlar. Ko'rib turibsizlar, Jiguli qatoridamiz, do'stlar. Bugungi chislomizni ham aytib o'tib ketamiz. 15 sentyabr sanasi bilan olinayotgan video, mana bunga o'xshagan, do'stlar. Xullas, tayyor tuning qilib, retro qilib taxlangan Jigulilardan abzorlarimizni boshlaymiz. Har doimgidek Komil akamiz bilan do'stlar, asosiy dehqonlardan video ham bosamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Lazizboy, qalaysiz, tuzimisiz? Biz yaxshimiz. Lazizboy obunachilari bizani Rossiya musofir yurtdan hamma shu O'zbekiston viloyatlaridan bizni ko'rayotgan obunachilar hammangizga alangali salom. Bugun xudo xolasa 15-sentyabr hafta kuniga yakshanba Sergeli mashina bozor Toshkentdamiz. Xudo xolasa bizda Jiguli qatoridamiz, chiroyli mashinalarni olib chiqib qo'ydik. Ko'rgazma bo'lib chiroyli mashinalarimiz ham bor. Retro qilasizmi? Shu ko'rgazma bo'libdi. Faqat ko'rgazmaga olib chiqsa bo'ladi bularni. Ikkalasi mana saloni xullas. Bularnicha takoy oxiriga olib qo'yib, odamni oxirigacha ko'rish uchun olib qo'yamiz-da. Bu yerda arzonchiroq mashinalardan sekin bularga chiqamiz. Bo'ladimi? Dehqonlardan, ha, egalari. Yo'q. Dehqonlardan ham chiqamizmi? Bo'ldi, dehqonlardan ham iloji borchi mana shu tarafdan ketib turamiz, bir boshdan. Ha, mundoq qilib turib, mana bitta ozgincha aylanib turib, keyin mundoq qaytib mashinalardan tugatamiz, nima deysiz? Bo'ladimi? Xo'p, keling, undachi mana shu mashinamizdan boshlaymiz. Primula rang, 87-yil ishlab chiqarilgan 06-imiz. Radnoydan sepilgan mashinamiz, narxini 3000 nomiz kelishtirib beramiz. Polni mashina radnoy holatda, detallar radnoy. Temir oblisovka, salonlari polni radnoy holatda. Motor 06mi? 011 motorlarda. 011 motori. Motorni ham hozir ko'rsatamiz. Ichlarini polni obshipka, sidena, kavralar, linoleum, tarpetka, xullas hammasi radnoy holatda turibdi. Ya'ni salon, motor ichlari hammasi cho'tki holatda, bexarajat. Minuvchi uchun juda ham zo'r mashina. Benzin degan. Mashina benzinda, lekin bagajini holatini ko'rgan odam tushunadi bu narsani. O, mana. Hamma narsasi bor bagajda, zavoddan chiqqan komplekt dedi, hamma narsa, nasos, bamba, zapchastlari, qopi, mashinaning kitobi, kraskasi, aptechkasi, xullas nima Jigulida chiqqan bo'lsa, zavodda hamma narsasi bor. Benzinga, mashina benzindaku. Narxidan ham o'tib beramiz. 3000 davomimiz kelishtirib beramiz. Kelishtirib chiroyli narx qilib beramiz. 87. 87-yil mashinamiz. Bu mashinaga 3000 deymiz, kelishtirib beramiz. Olaman degan odam bo'lsa, radnoy holatdagi hamma narsasi radnoy. Faqat shu bitta asfalt qorilgan netmasak. Qolgan joyi radnoy. Qolgan joyi har kuzupni detalidan tortib, to salon hamma narsasigacha radnoy mashinamiz. Kelishtirib beramiz yana 3000 dan, yana o'tib beramiz. Undan tashqari yana bitta arzonchiroq 94-yil yili balandroq 06imiz. 06 motorlida, yana holatlari juda ham zo'r sustenet turibdi.
Qancha bo'ladi uni? Bunimizni ham 3000 deymiz. 06 motor, polni qaymoq rangga sepib, asfalt qilib, tayyor qilib, kraskalardan chiqqan, temir metan gazi bor bunimizni. Bexarajat, bechiqim mashina. Bo'ldi mana, tayyor holatda sideni, kavralar, linoleum, hamma narsasi bor. Menimcha 3000 dan o'tib bersak, yaxshi bu narx bo'ladi. Gazi bor ekan-a. Aytdim-ku, gazi bor bunimizni. Chirumirig'i yo'q, kelishadi, ko'rishadi. Minishadi, yoqsa olishadi, yoqmasa yo'q. Yili 94. Mana rasxot mazarasiga kelganda 01 bilan 06 ni qanaqa nima razisasi bor. Misol uchun agar bitta mashina radnoy qitaylikdan bo'lsangiz, u mashina mabaqat tuning qilingandan ko'ra qimmatroqga tushadi. Chunki har bitta ham restoratsiya qilinayotganda mana bu narsalarni topish juda qiyin-da. Ammo mana navarot qilayotganingizda hamma narsani yengillab tashlaysiz, disket aqas, oyna, poyna, u nima deydi, Xitoy narsalarni qo'yib yuborsa ham bo'ladi. Shu narsasi ham bor. Keyin undan tashqari yangi kanal ochganman, obuna bo'lib qo'yasizlar. Kamol degan kanal. Oddiy Kamol deb nomi otimni yozasizlar. O, Kamol, Kamol emas. Bo'ldi. Bo'ldi. Kamolni yozib bitta padeshga qo'yinglar. Lazboy bir obunachilar menga o'tinglar, bir ko'ring qancha mana sochi Abdushi hurmat qilarkan, bir bilib olamiz shuni. Nima deysiz? Tam bizdan chiqib ketib sizga bo'lmas, ha? Yo'q, ajab bunaqa. Sizlarda endi hamma obzor bizda, misol soddagina. Bizda shunaqa obzoru bilasiz, biz prosta men hozir obunmani sochi ko'radigan so'l mani qo'llab-quvvatlaydigan obunachilarni tekshirmoqchiman shu. Xo'p. Keyingi mashinamiz mana buni egasi bormi-kun? Yes. 03 ekan bu. Yili nechchi edi buni aka? 74. Italiya. Italyanski mana 03. Bo'lni 03 motorlarda gazlari bor ekan. Nech pulda olsa aka? 2.5 ming. Italyanski 03 o'zi redki topiladi-da. Salonlari 903 pulta bor ekan. Pultlari bor. Sidenasi, nimani sidenasi bor aka? Mana markan sidenalari. Buni ham radnoy qilib, mana slipterlarni qo'yib, temir kalpak, bagajlari. Italiya aka bu 680 tali, ha? Bozor qildimi bu narx? 2 dan past qilishdi. 2 dan past qilishayotganlar. Siz mo'ljalingiz nech bo'l? 2000 dan maksimum. Mana 2000 ga. Agar italyanski 03 qaydiman deganlar bo'lsa, o'zi 03 ga kamayib ketgan. 03 qaydiman deganlar uchun mana 03 kelasizlar, egalari bilan savdo qilasizlar, gaplashasizlar, ko'rasizlar. Haydab ham ko'rasizlar. Keyin savdo qilib, baraka qilsangiz bo'ladi. Telefon nomeringiz aka? 97 li 723 24 25. Egalari nomeriga aloqaga chiqasizlar, baraga qo'yasizlar bemalol. Hamma narsa kam ko'sta nima bo'lsa, baribir mingan odam o'zi biladi. Bu dehqonchi odamlarning mashinasi. Bunisini yili nechchi edi? Hop, keyin yana bitta mana 89-yil radnoy, qizil 06. Qip qizil. Mashina radnoy, kraskasi ham radnoy, detali ham radnoy. Ikkinchi kruvda deyaptilar. Saloni ham radnoy. Tayyor holatdagi mashina, tarpetka, sideni, xullas, mandigini radnoy kraskaligi. Buni 3800 deyshotdi, gazi bor buni. Bagajlari hech qatta uni kraskin sochin tegan joyi bordir, bar kelib tekshirib ko'rib, qarab olib minib ko'rasizlar. 3800 telefon nomeringiz aytormaysizmi? 95li 770 22 30 egalari nomer. Aloqaga chiqasizlar. Mashinani baraga qo'yasizlar. Hop, keyingi mashina. Qani, nima mashina bor ekan? Bu yerda okam mashinalari bor ekan. Assalomu alaykum. Yili nechchi edi buni? Assalomu alaykum. 96. Nechpul so'raymiz? 06 so'raganlar. 2800 2600 dollarga bera olamiz. 2800 deyaptilar. 2600 ga yana bera olaman deyaptilar. 96-yil. Gazi bilan qaymoq rangni oldi. Polni kapitalni remontdan chiqqan, diska balon yangi salonlar qilib qo'yilgan, salon zorlagan. Salon akkuratni qilib qo'yganlar, tonirovka, panirovka qilib qo'yganlar. Bexarajat bechiqim qilib qo'yganlar. Bez nomer motorlarda. Hop, telefon nomeringizni ayting. 97-li 407 232 arenda vik variant ajdani yo'q. Faqat kelasizlar, naqd savdoni qilib. Hop, endi keyingi mashinamiz. Mana 02 bor ekan, 80-yil. Kelinglar, shuni ham ko'rib ketinglar, bir arzonchidir. Egasi yo'q shekilli, telefon nomer kelishamiz, nech pulga kelishamiz, hech nima ma'lumot yo'q. Kimdan ekan bu? Sizlardanmi? Nech pul deb aytsa oling. Nech pul deb? Kelishganingiz nech pul? Kechkasi bilan o'zi. Yo, o'zi.
kelishganingizcha 100 dollar o't berasizmi? Sen nasıl hilap? Bazı 1400 deseyiz kere, 1300 kere deseyiz kere ettirin ben. Gazı bağ mı? Gazı bağ mı? Bor. Gaz bor. Zatmaz, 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 karabbi yan karasıyla alıp koydurken bu. Ha. Ulan 100 dolar o't berirken loge. Biz hani hapa kaldılar. Ben öyle otmuyor. Ya orkada anne kasiyen bari ki. Tülüşki kasiyen. Hani üç tane sorayım size. Orkada gitse bilen şuna kadar arkı veririz mi? Ha. Ha, deyelim bunu sana keliş olasın. Telefon numaralar 88135 62 22 egalari nomerga aloqa chiqib 02 ni orqasidagi narsasi bilan savdo qilsanglar bo'ladi. Gaplashurasizlar bemalol, bexijolat. Hop. Keyingi mashinamiz 2000-yil 07 ko'pchilik so'rayotgan uchun mana JK2 kerak. 2000-yil ishlab chiqarilgan 07imiz. Narxiga kelsak, narxidan oldin mashinani ko'ramiz. Ha, polni kapitalni remontdan chiqqan, bexarajat mashina, bechiqim. 06 motor. Korobka zadniy zo'r, temir metan gaz. Hop. Bunimizga nech pul so'rasa arziydi deb o'ylaysiz? Qancha? 3000 dan tepami? 3600 ham qalay bo'ladi? Qiynab qo'ymaymanmi obunachilarni? Ya'ni o'tib bersam 3600 dan keyin. 1600 kelishlaringa. Ha, yana kelishtirib bersam. Arziydimi shuni? Menda ke marti yo'q, bilasiz 100 dollar maydalashib o'tirmayman. Bo'lsa bitta yirik o'tib beraman. Olgan odam mazani qilsin. Menda unaqa maydalashib anu 100 dolar, 200 dolar o't beraman deb xafa qilish yo'q. Bizda tikkasiga narxini savdo qilamiz. Mazana qilib savdo qilamiz. 3000 dan tepasi, ha? Ha, 3600 dedim, men o't beraman. 3000 dan tepasiga do'stlar kelaverasiz. Arenda week variant ajdani. Siz nomeringizni ham aytib qo'ying. 90li 134 82 82 mana lishni nomerim, Komol YouTube kanalim. Bo'ldi. Jiguli olam Instagram, Jiguli olam Telegram kanalimiz bor. Bemalol kelib suvda qilib faqat arendaga so'ramaysizlar, iltimos. Arenda, vikup, ajdana bo'lib berish degan narsa yo'q. Faqat naqdga kelasizlar, soqlashtirsangizlar, olib ketaverasizlar. Dokumentidan muammo yo'q mashinalarni. Hop, endi mana ko'rgazma bo'lib mashinalarga keldik. Eng ana videoni oxiridagi nachinkasini sizlarga olib qo'ydik. 78-yil ishlab chiqarilgan klassik mashinamiz. Izolenta rang, polni asfalt qilingan mashina, tayyor holatda, bexarajat, bechiqim. Mashina minuvchilar uchun juda mazza qiladigan mashina. Qoshchalarga, qoshchalarga. Qoshchalari ikkalasida qoshi bor. Bular qiz bolada, qiz bolaga qosh qo'ysa yarashadi deydi-ku. Shuning uchun qosh qo'yganmiz, hali endi kiprik qo'yishsa bo'ldi. Qosh qo'yaman, kiprik qo'yib qo'ydim deydi-ku. Motori bunimizdan 011 motor. 011 motor. Polni kapitalni remont. Saloniga отдельный baho berasizlar, kommentariyada fikringizni qoldirib ketasizlar. Obshipkalarini ko'rsating bularga. Prosta mashinani ko'rgan odam "Mevoraman" deydi. To'g'risi. Voy, bitta aktyor nima qilib, necha pul chiqdim dedi? 06 ga, 07 ga. 50 ming deydimi? Shunaqa deydi-da, adashmasam. Ko'proq pul aytdi. 50 ming deydi. Qachonga yaqin bo'lib qopti bu ham, ha? Nima deysiz? Kar shunga yaqin bo'lib qoldi. Ha, voy, salonini o'ziga ozmuncha pul kirmagan. Magnetofon, kolonka, signalizatsiya, temir metan gaz, hamma narsasi bor mashinani. Bexarajat. Mening uchun juda ham zo'r mashina, faqat kelib ko'rsanglar bo'ldi. Narxini aytdimmi? Yo'q-da. Aytib qo'ydimmi narxini? Aytmadimmi? Unda aytmagan bo'lsa, men buni bilaman, narxi bir xil. Xolisi buni ham kelib ko'raverishadi, bemalol mana. Buning o'zi garchichni qamichi rang. Garchitsa bor-ku, bilasizmi? Ana kechikmaysiz garchitsa, garchitsaning rangi. Sog' tushuntirish ma'nosida qamichi rang deydi buni. Hop, mashinamiz 80-yil ishlab chiqarilgan. Polni hamma narsa hal etdim-ku. Retro qilib yasasangiz qimmat bo'ladi hamma narsa deb. Shunaqa. Mana bular retro qilib qilingan hamma narsasi, o'shaning uchun bu narsalar qimmatga aylangan bu mashinamiz. Kelasi ham mashina motorlari zo'r, 06 qilingan motor, diski sliper ham kalpak ko'zini topish o'zi muammo. Uncha-muncha joydan chiqib keladigan kalpak emas. Hop. Salonlariga bunimizdan ham vabshe addenlik baho berishadi. Kelasanda salonni bir xil, buning retro stilda qilingan salon, sideni obshipkalar adnoy qilib, monitorlar qo'yilib. 3800 so'ralishi o'k, ikkalasini. Topolni. Ha, jaluziga nechchi? Jaluzini ko'rsatib ketmaysiz. Buni ham berib yuboraman agar olaman desa. Keladi, ko'radi, faqat minib olib ketib turadi. Gazi bor. Lekin gaziga besh ketdi. Nimasiga? Chunki
Bunaqa mashinalar ko'pchilik gazsiz olib chiqadi-ku benzinni. Olgandan keyin rasxod ko'p. Rasxod yo'q mashinalar, minish kerak faqat. Balon taqmaydi, diskka, motor, korobka zadniy bo'lsa, xadovoy nima bo'lsa hammasi qilib olingan. Faqat kelib mashina minadi, prosta kasal bo'ladi, bo'ldi. Bilsangiz, bir xil mashina tayyor taqlab chiqadi-da, ular gaz qo'yish bo'lmaydi, ruxsat yo'q, benzinda haydash qiyin-da. Shuna, undan tashqarichanu kolleksioner yoki o'kani ko'rgazmalarga olib bor yurishi uchun odamlarga zo'r mashina. Ko'rgazmaga olib qo'yibdan o'rab qo'ysan, odamlar hozir qana qo'rayotgan bo'lsa, shunaqa o'riydi hamma yoqda. Hop, ikkalasiga 3800 dan so'rayman, bittasi 78, bittasi 80. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol kelasizlar, mashinani minib ham ko'rasizlar, muammo yo'q. Sotib olgandan keyin bemalol reklama uraveradi-da. Bemalol, любой klipga ham, klipga ham, agar klipga kerak bo'lsa, o'zim ham qilib beraman, kliplarga ham chaqiraman. Sochin kliplar bilan ham ishlaymiz biz, farqi yo'q. Kliplarga mashina beramiz, boshqa kino, pino farqi yo'q. Любой narsa beramiz, shunda balki biz orqali pul ishlab qolishligi ham mumkin. Xo'p. Menimcha tugatdik, mashinalar qolmadi, bir gira aylanib chiqdik chiroyli qilib. Endi xudo xolisa keyingi haftagacha ko'rishguncha deymiz. Glavniysi meni kanalimga bitta obuna bo'lib qo'yasizlar. Undan tashqari Lazboyga kattakon rahmat, shunchalik kelib, shuncha mehnat qilib, mana shu mashinalarni men bilan birga quyoshda birga syomka qilib, ancha mehnat qilyaptilar. Xo'p. Bizdan uzoqlashmanglar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Kommentariya, like bosib, podpiska bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Hadirli, mana o'zimni kanalimga ham o'tib qo'yinglar. Rahmat katta. Aka, charchamang. Sizga ham rahmat. Do'stlar, videoni oxirigacha ko'rganlarga rahmat deb qolamiz. Bittadan like tayinmasdan bosib qo'yasizlar, keyingi abzorimiz qanaqa bo'ladi, qanaqa mashina qiziq do'stlar, kommentariyaga yozib ketasizlar uni ham. Keyingi mashina abzorlarini ham qilishga harakat qilamiz do'stlar, bo'lmasa sizlar bilan xayrlashib qolamiz keyingi video roliklarda ko'rishguncha.